Barchaga assalomu alaykum. Yunusobod tumanidagi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limida, ya'ni ko'pchilikka Gvardeyskiy GAI nomi bilan tanish bo'lgan bo'limda yangi raqamlashtirilgan tizim sinovdan o'tkazilmoqda. Ushbu tizim haqida qisqa tushunchalar berib o'tamiz. Transport vositangizni ro'yxatdan o'tkazish yoki qayta ro'yxatdan o'tkazish maqsadida ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limiga murojaat qilganingizda bilamizki, haqiqatan ham kassada to'lovlar qilish uchun, ariza yozdirish uchun yoki xodimlarni oldida tartibsiz navbatlar, ovoragarchiliklar bo'ladi. Agarda murojaatchi birinchi marta tashrif buyurayotgan bo'lsa, birinchi kassaga borish kerakmi yoki ariza to'ldirish kerakmi yoki xodimdan tavsiya maslahat so'rash kerakmi, bosh qotib nima qilishni bilmasdan turadi. Mana shunday ovoragarchiliklarga, qog'ozbozliklarga chek qo'yish uchun yo'l harakati xavfsizlik xizmati mas'ullari yangi raqamlashtirilgan tizimni yo'lga qo'yish maqsadida ish olib borishdi va Gvardeyskiy GAIda mazkur tizimni sinov tariqasida yo'lga qo'yishdi. Yangi tizim 3 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda barcha haydovchilar birin-ketin navbat bilan yo'laklar bo'ylab harakatlanib kirishlari kerak. Yo'lakda kamera hamda monitor o'rnatilgan. Kamera transport vositasining davlat raqam belgisini qayd etadi va transport vositasi bilan bog'liq qarzdorlik holati mavjud yoki yo'qligini tekshiradi. Agarda qarzdorlik holati mavjud bo'lmasa, monitorda oq yo'l yozuvi chiqadi, haydovchi yo'lda davom etishi mumkin bo'ladi. Agarda qarzdorlik holati aniqlanadigan bo'lsa, haydovchi ushbu yo'lakdan avtoturargohga, ya'ni stoyankaga o'tib ketishi mumkin va qarzdorlik holatini bartaraf etgandan keyin yo'lakka qayta kirishi mumkin. Nogironligi bo'lgan haydovchilarning navbatsiz kirishlari uchun alohida yo'lak tashkil etilgan. Harakatda davom etgan haydovchi elektron navbat olish kerak. Buning uchun transport vositasidan tushish ham shart emas. Transport vositasida o'tirgan holda elektron navbatni olib, ko'rikka kiriladi, ya'ni ko'rikda mas'ul xodim tomonidan transport vositasining agregat raqamlari hujjatlarga mosligi tekshiriladi. Shuningdek, haydovchi tomonidan taqdim etilgan hujjatlar planshet moslamasiga kiritiladi. Planshet moslamasidagi yangi tizim bir qancha vazirlik hamda idoralarning elektron tizimlari bilan integratsiya qilingan. Misol uchun, yangi xarid qilgan avtomobilingizning hisob ma'lumotnomasidagi asosiy raqamni xodim planshetga kiritishi bilanoq ushbu transport vositasiga oid boshqa ma'lumotlar ham kelib chiqadi. Ya'ni xodim ushbu ma'lumotlarni bitta-bittalab alohida kiritib o'tirish shart emas. Ya'ni ortiqcha vaqt sarflashning hojati yo'q. Murojaatchiga oid ma'lumotlar ham planshetga kiritiladi, ya'ni siz haqingizdagi. Agarda sizda auksion orqali xarid qilingan yoki saqlovda bo'lgan davlat raqam belgisi mavjud bo'lsa, bu raqamlar ham planshetda ko'rinadi. Siz xohlasangiz, ushbu raqamni olishingiz mumkin. Agarda sizda bunday davlat raqam belgisi mavjud bo'lmasa, siz hamda mas'ul xodim tomonidan planshetga imzo qo'yilgandan keyin navbatdagi davlat raqam belgisi avtomatik tarzda chiqadi. Misol uchun, sizdan oldingi murojaatchiga 937 raqam chiqqan bo'lsa, sizga 938 o'z-o'zidan beriladi. Ma'lumotlarni planshetga kiritish jarayonida sizning telefon raqamingiz ham kiritiladi. Ma'lumotlar tasdiqlangandan keyin telefon raqamingizga SMS xabardorlama keladi. Unda qonunchilikda belgilangan to'lov miqdori hamda hisob raqamlari ko'rsatilgan bo'ladi. Siz ushbu to'lovni telefoningizdagi mobil ilovalar orqali ham amalga oshirishingiz mumkin. Agarda buning iloji bo'lmasa, ushbu joyda tashkil etilgan kassa xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin. Bu sizning xohishingiz. To'lovlarni amalga oshirish jarayoni bu ikkinchi bosqich bo'ladi. Ya'ni birinchi bosqich planshet moslamasiga ma'lumotlarni kiritish, ikkinchi bosqich to'lovlarni amalga oshirish, shundan so'ng uchinchi bosqichga o'tiladi. Transport vositangizni avtoturargohga, ya'ni stoyankaga qo'yib, umumiy zalga tashrif buyurasiz. Mazkur zalda 3-chi bosqich bo'yicha xizmat ko'rsatiladi. Ya'ni birinchi bosqichda kiritilgan planshet moslamasidagi ma'lumotlar, shuningdek ikkinchi bosqichda amalga oshirgan to'lovingiz asosida sizga davlat raqam belgisi hamda transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma topshiriladi. Oddiy qilib aytganda, 3-chi bosqichda xizmat ko'rsatayotgan xodimlarga planshetda kiritilgan ma'lumotlar ham, siz amalga oshirgan to'lovlar ham onlayn tarzda to'g'ridan-to'g'ri ko'rinadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, faqatgina transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma, ya'ni tech pasportni hamda davlat raqam belgisini olish uchun transport vositasidan tushishingiz kerak. Boshqa holatlarda transport vositasidan tushishingiz ham talab etilmaydi. Oldingi eski tartibga ko'ra 6-ta, 7-ta, balki undan ham ko'p bosqichlardan o'tish kerak. Bu yangi tizimda esa raqamlashtirilganligi sababli faqatgina 3-ta bosqichdan o'tsangiz xolos. Yangi raqamlashtirilgan tizimning eski sodda bo'lgan tizimga nisbatan ustunliklari yetarlicha. Misol uchun, birinchi navbatda qog'ozbozlikka chek qo'yilyapti. Ikkinchi navbatda bo'lishi mumkin bo'lgan korrupsiya holatlarining oldi olinyapti. Uchinchi navbatda murojaatchining kam vaqti olinyapti. Ya'ni ovoragarchiliklarga chek qo'yish orqali kam vaqt ketishiga erishilyapti. 4-chi navbatda esa eng asosiysi barchaning tengligi ta'minlanyapti. Barcha yuqorida aytib o'tganimizdek, 1-chi, 2-chi, 3-chi bosqichlardan birin-ketin majbur o'tib kelish kerak. Shuning inobatga olgan holda ushbu tizim o'z samarasini ko'rsatyapti. Kelgusida boshqa hududlarda ham joriy etilishi rejalashtirilgan.